Toshkentdagi eng zo'r quruvchi deb eshitdik. Shuning uchun namozgoh loyihamizga sizni taklif qildik. Rahmat, от души, rahmat. Ha, birga ishlaymiz bu yog'iga. Rahmat. Sizga ishchi biriktirib qo'yganman. Ha. Etib hamma ish bilan tanishtirib chiqadi, o'rgatadi. Ha. Kim o'ylashib berasiz? Man shu loyiha arxitektoriman. Ha, hay bo'lmasa ishni boshlaymiz. Qani mani ishchim, shogirdim? Bera keling. Zo'r loyiha ekan, a? Ha, undan tashqari loyihani ichida maktab, bog'cha, do'konlar, undan tashqari ayollar, erkaklar uchun отдельный fitness zallar bo'ladi. И siz yoshingiz ham oz, 70% yashil hudud bo'ladi bu yer. Zo'r loyiha. Isming nima? Oybek, Maniki Naim. Tanishganimdan xursandman. Chapan qilib o'tirasan? Chap, nima u? Yo'q, mana ishdan tashqari oylikda u. Tushunyapsanmi? Armatura, armatura. Ha, yo'q, unaqa narsalar menga kerak emas. Men halol ishlayman faqat. Kerak emas unaqa pul. O'zim qilamanmi deyman-da. Ha, yaxshi. Ketdik. Yuring, nariyoqlarni ko'rsataman. Ipi, ipi, ipi. Ha, usta, qayerga ketyapsiz? Mana u yoq qo'ymoqchi edim ular. Qayerga qo'yasiz? U yerda chiqib ketish darvoza bor, olib keling beri. Ana u yerda arma karkasda o'qiyman dedi-da. Mana tepada to'qib qurilish bu yoqda bo'lyapti. Qayerdan keldi, ha? Qarang usta. Ha? Siz darrov chap qilmoqchi bo'ldingiz, a? Dedi. Qachon chap qilmoqchi bo'lding? Darrov unaqa ishlaringizni bu yerda qilmang, tushundingizmi? Ishlasangiz halol ishlang. Indidan sizni kuzatib yuribman. Agar darrovdagi narsa olib ketmoqchi bo'lsangiz, boshliqqa kirib aytaman sizni. Tushundingizmi? Halol ishlang. Nima sen kazo'lmisan? Ha, kazyolman. Beplana o'tamiz, beplana. Hozir man. Mana bu. Alo. Chorijon. Sizda bir ish bor. Короче, bir ish bor sizda. Armatura o'g'irlash kerak. Yo'q, men o'zi bu ish bilan shug'ullanmayapman. Bitta chekishga berdim. Nimadir qo'yish? Chekishga 0.5 qildim, bo'ldimi? Yana nimadir qo'yish? Yarimta pomidor. Men roziman. Shunday kirasizda, qo'lingizga tushgan narsani olasizda, orqangizga qaramay qochishingiz kerak. Tushundingiz? Orqangizga qaramang. Hech kim tutolmasin sizni. Tutsalar lekin soladilar. Tushundingizmi? Marjonaxon, uzr, bezovta qildim. Ana modern house'dan men ham uy olmoqchiman, o'zim qurgan uylardan. Qanday olsam bo'ladi? Problema emas. 70 oyga foizsiz, penyasiz to'lab olishingiz mumkin yoki 100% оплата qilasiz, ikkinchi uyni biz sizga sovg'a qilib beramiz. Eng zo'ri kompaniyamiz rahbari Jamshid Mahmudovni Instagramlariga obuna bo'lasiz. Shapka profilida bioda Telegram kanalini linki bor.